Bugungi videoda Rossiyadagi migrantlar uchun qanday o'zgarishlar kutilayotgani, patent narxini oshishi, qo'shimcha to'lovlar, ayniqsa o'zbekistonlik migrantlar uchun ishga kirishda qo'yilayotgan cheklovlar va undan tashqari Rossiyadagi migrantlarning oqimi nima uchun Yevropa va boshqa davlatlarga qarab ketayotganini bugun tahlil qilamiz. ...2026-yildan boshlab Rossiya Federatsiyasida aynan O'rta Osiyolik migrantlar uchun patent to'lovi 8900 rubldan 10000 rublgacha oshishi belgilab qo'yilgan. Rossiya Federatsiyasida mehnat qilayotgan hamyurtlarimiz har oy hujjat uchun to'lovlardan tashqari yana qo'shimcha xarajatlar, ya'ni shaxsiy xarajatlar mavjud. Bu kommunal to'lovlar, yashash joyi uchun to'lov, yo'l-kira xarajatlari, oziq-ovqat masalasi bor. Va undan tashqari orttirgan pulini O'zbekistonga yuborish, ya'ni O'zbekistondagi sharoitini tiklash uchun yuboradigan xarajatlari bor. Bu o'z-o'zidan Rossiyada ishlash qanchalik noqulayligini ko'rsatadi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya Federatsiyasida mehnat qilayotgan hamyurtlarimiz oyma-oy hujjat uchun to'lov qilishdan qochish maqsadida RVP yoki Rossiyaning o'sha VNJ, ya'ni uzoq vaqt uchun beriladigan hujjatiga ariza topshirmoqchi bo'lganda hamyurtlarimizga ana o'sha hujjatni rasmiylashtirish uchun shart qo'yishadi. Ya'ni o'sha hozir Rossiya Ukraina urushida qatnashish uchun shartnoma berishadi. Shartnomaga qo'l qo'ygan fuqarolar urushda xizmat qilib keladi va o'sha topshirmoqchi bo'lgan, olmoqchi bo'lgan hujjatini qabul qilib olishi mumkin bo'ladi. Bu o'z-o'zidan juda yomon narsa, chunki O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha O'zbekiston fuqarolari xorijiy davlatlarning o'sha harbiy harakatlarida qatnashishi bu mutlaqo qonunga zid bo'ladi. Ko'pchilikning xabari bor, Rossiya Federatsiyasida mehnat faoliyatini olib bormoqchi bo'lgan O'rta Osiyolik fuqarolar Rossiyada ishlash uchun ularni rus tili darajasini tekshirishlari haqida hammaning xabari bor. Undan tashqari Rossiyada O'rta Osiyolik, xususan O'zbekistonlik migrantlar uchun soha yo'nalishlari cheklanmoqda. Lekin oxirgi paytda hammamiz kuzatib turibmiz, Rossiya Federatsiyasiga Hindistondan juda ham katta ishchilar oqimi kelmoqda. Lekin ulardan hech qanday rus tili darajasi tekshirib olinmayapti. Endi o'z-o'zidan savol tug'ilishi mumkin. Hindistonlik migrantlarni O'rta Osiyolik migrantlarga qanday ta'siri bor? Nima uchun ular haqida gapirilib turibdi? Nima uchun bularni ajratish holatlari bo'lib turibdi? Hech kim ularni ajratayotgani yo'q, balki bu yerda ulardan rus tili darajasi imtihon qilinmasdan aynan O'rta Osiyoliklarga katta bosim bo'layotgani bu adolatsizlikning bitta belgisi bo'ladi. Biz Rossiyada umumiy holat yomon demoqchi emasmiz. Rossiyada to'g'ri ishlab, qonuniy ishlab yurganlar bor. Yaxshi haq topib yurganlar ham bor va rus millatini to'liq yomonlash niyatimiz yo'q. Oxirgi paytda kuzatilayotgan har xil irqchilik xatti-harakatlari. Misol tariqasida Podmoskoviyada bo'lgan 9-sinf rus millatiga mansub bo'lgan bola 4-sinf tojik millatiga mansub bo'lgan bolani faqatgina u tojik bo'lgani uchun uni urib, pichoqlab o'ldirgani haqida ma'lumotlarni hammamiz bildik, ko'rdik. Bu qotillik nima uchun sodir bo'ldi? 4-sinf bola aynan tojik millatiga mansub bo'lganligi uchun nima uchun halok bo'ldi? Buni sodir qilgan bola bu narsani nima uchun qildi? Sababi oddiy. Chunki bu ishni, bu qotillikni sodir qilgan bolaning otasi Rossiyadagi ekstremistik guruh, ya'ni Ruskaya общинani a'zosi edi. Ruskaya община o'zi kim va ular nima bilan shug'ullanishadi? Ruskaya община bu asli rossiyalik millatchi guruhlarining tashkiloti bo'lib, Rossiyada yashovchi va ishlovchi rus millatiga mansub bo'lmagan shaxslarni norasmiy ko'rinishda qo'shtirnoqchida tartibga chaqirish, ularni to'g'ri yurishga chaqirish bilan shug'ullanadi. Lekin aslida esa Ruskaya община bu 2000-yillarning boshidagi skinheadlarning bir davomchisi xolos. Ma'lumot uchun, skinheadlar 2000-yilning boshida rus bo'lmagan, Osiyo yoki qora tanli ko'rinishga ega bo'lgan Rossiyada yashovchi odamlarni siquvga olish, ularni urish, zo'rlash, kerak bo'lsa o'ldirish bilan shug'ullangan bir tashkilot edi. Hozirgi kunda aynan shu ekstremistik guruh Ruskaya община skinheadlar bajargan ishlarni sekin-sekin bajarib kelayotganligi haqida yetarli ma'lumotlar bor. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, Rossiyada O'rta Osiyolik migrantlar uchun sharoit juda ham og'ir. Birinchi navbatda bu patent uchun har oy to'lanadigan to'lov. Undan tashqari UFMSga hujjat topshirgani borgan odamlarning ko'pligi va o'sha odamlar ko'pligida dafkada o'lib qolgan odamlarning borligi va o'sha katta navbatda har xil noxush vaziyatlar yuzaga kelayotganligi. Ikkinchisi, har xil aldov yo'li bilan, qisuv yo'li bilan O'zbekistonlik, nafaqat O'zbekistonlik, balki O'rta Osiyolik migrantlarni aldov yo'li bilan urushga yuborish holatlari borligi.
Bundan xulosa qilish mumkinki, Rossiyada mehnat faoliyatini olib borayotgan malakali mutaxassislarni agar xorijda ishlash sharti qo'yiladigan bo'lsa, ular Rossiyada emas, balki Yevropada mehnat faoliyatlarini olib borgani ancha qadrlanadi. Chunki ularning haq-huquqlari birinchi o'rinda himoyalangan. Ikkinchi o'rinda qilayotgan mehnatlari har bir ishlangan soatlari munosib rag'batlantiriladi. Uchinchidan, Yevropada irqchilik va har xil shunga o'xshash holatlarda siquv yoki bosimlarga uchramaydi. Va eng asosiysi, Yevropaliklar tomonidan yaratib berilayotgan yaxshi yashash va mehnat sharoitlarini borligi va o'z ustingizda ishlab yaxshi daromad qilish imkoniyatini borligi. Video yakunida shuni aytib o'tmoqchimanki, xorijda ishlash bu har doim ham moliyaviy holatingizni yaxshilanishiga olib kelmasligi mumkin. O'zingizning imkoniyatlaringizni to'g'ri baholab, o'zingiz mehnatingiz qadrlanadigan joyga ishga topshirganingiz bu eng yaxshi tanlov bo'ladi. Tanlov o'qiganda ham, hujjat topshirishda ham natija va litsenziyaga ega bo'lgan xususiy bandlik agentliklariga murojaat qilganingiz to'g'ri bo'ladi.